Nimadan siz hozirgi kunda minnatdorsiz? Ko'pchilik ham bilmaydi bu narsani. Agar uyalayotgan bo'lsangiz yoki bir o'zingizdan bir iymanib yoki bir endi hozir sizga bir g'alati tuyulishi tabiiy-da. Har qanaqangi vaziyatdan chiqib ketsa bo'ladi. Bu narsani endi hammamiz ham bilamiz, lekin qanday qilib degan narsa bor. Bu holatdan keyin ko'pchilik tushkunlikka tushib qoladi-da. Shunaqangi tushkunlikka tushib qoladiki, yillar, oylar davomida shu nima deydi, qorong'i xonaga bekinib olib, bir nima deydi, hammaga dardini aytib yurishni yaxshi ko'radi. Nimaga desiz, buni psixologiyada jertva deb aytamiz. Ya'ni hammaga o'sha qurbon bo'lgan bir odamni nima deydi, pozitsiyasi oson ekanda, oson. Ya'ni bir jabrlangan inson bo'lish insonga bu oson pozitsiya har doim. Ya'ni biz hayotimizda bilamizki, har doim qanaqa hayotimizda holat bo'lishidan qat'iy nazar biz darhol o'sha jabrlangan pozitsiyasiga o'tib olamiz. Biznesda ham hamma narsada unaqa bo'lib qoldi, bu ishim yana yomon bo'ldi deb birovga aytsak, xuddiki bizani kimdir ayab, bizani bir nima deydi, yaxshi ko'rishni boshlaydigandek. Endi bu narsalarning hammasi nimadan deydigan bo'lsangiz, bu o'sha yoshlikdagi travmalar, ya'ni jarohatlar, yoshligimizdagi jarohatlar. Misol uchun yig'lagan paytimizda har doim qo'y yig'lama deb bir ovutgan paytlari bo'lgan, boshqa bo'lgan, lekin hozirgi kunda mana katta bo'lganimizda ham shu holat bizaga oson kelishini baribir ichimizdagi bolakay biladi-da u narsani. Bu narsani yashirishdan hojat yo'q demoqchiman. Endi lekin bu kimga foyda, kimga ziyon? Yaxshilab o'ylab ko'ring. Mana 10 yil ichida minglab biznesmenlar bilan ishladim. Minglab kasb egalari, yulduzlar, sportsmenlar, hattoki siyosatdagi insonlar bilan ishlab, o'zimni tajribam bilan siz bilan bo'lishadigan bo'lsam, bir azgina bir xotirjamsizlikni o'zi shu insonni umuman yo'q bo'lib ketishigacha olib keladi. Hattoki o'sha alkogol ichimliklariga berilib, bir hayoti yomon tarafiga yurishigacha olib keladi. Endi bu narsa kimga kerak degan narsa bor. O'zi aslida hech kimga kerak emas. Bu narsada men sizga qat'iyatli bo'ling, uni qilmang, buni qilmang deb aytmayman hech qachon. Lekin bugun bitta yo'l ko'rsatmoqchiman sizga, bu har doim ishlagan. Ya'ni bu narsani Robin Sharmadan o'rganganman va o'zimda ham hattoki ishlatib ko'rganman bu narsani. Bu nima deydigan bo'lsangiz, bir tashakkurnoma daftari tutishingizni xohlayman. Mayli hech kim ko'rmasin, agar uyalayotgan bo'lsangiz yoki bir o'zingizdan bir iymanib yoki bir endi hozir sizga bir g'alati tuyulishi tabiiy-da, chunki menga shunaqa bo'lgan. Haqiqatan ham men to'g'risi ishonmaganman bu narsaga. Lekin bugun bemalol katta bir ishonch bilan ayta olamanki, bu sizga faqat foyda keltiradi. Bu shariatda ham Allohning bergan taqdiriga bir qanaqadir ko'nishlik yoki bir shukrona bildirish har qanaqangi holatda ham shu narsa, ya'ni bu psixologiya, o'zi aslida psixologiya, lekin mana nima deydim, aslida shuncha yillardan beri ishlab kelgan nima deydi, ishlayotgan bir instrumentlardan biri. Lekin ko'pchilik ham bilmaydi bu narsani. Ko'pchilik ham bilmaydi. Biz har doim qanchalik minnatdor bo'lsak, ham taqdirimizdan, ham hayotimizda bo'layotgan narsalardan, siz o'sha nima deydi, boyaga aytganimdek, nima deydi, bir jabr ko'rgan inson pozitsiyasida bo'lsangiz ham, har doim esingizda bo'lsin. Bizni birinchi qiladigan ishimiz bu ruslar благодарность deb qo'yadi. Благодарность yozish deydi-da. Ya'ni nimadan siz hozirgi kunda minnatdorsiz? O'sha narsani har kuni yozishingizni xohlardim.
Ve ben inançım komil ki bu instrument işliydi. Kim de işliydi deydiğim o siz hemen de işliydi. Oşu bir defterini alıp her günü nemeden minnettarsız. Bana bugün günkünde trikliğinizden, kızlarınız Kore'ye ötkeniden, farzantlarınız barligiden, atanınız barligiden. Umman nemeden minnettar bu siz? Hayatta nimadan minnatdor bo'lsangiz, hammasini yozishlik bu sekin astalik bilan sizni o'sha g'am qayg'uga botgan, o'sha jabr ko'rgan inson pozitsiyasidan sekin astalik bilan pozitiv tarafga olib o'tadi sizni. Ya'ni hali hech narsa qo'ldan boy berilmadi degan narsaga ong osti ko'nishni boshlaydi. Umuman ong ko'nishni boshlaydi, umumiy qilib aytadigan bo'lsak. Va shu holatda har qanaqangi vaziyatdan chiqib ketish mumkin. Inson ya yomon holat bilan chiqadi yoki juda ham yaxshi holatga o'tib olish mumkin. Endi nima foydasi bor? Desangiz, biz yaxshi tarafga o'ta olsak, juda zo'r foydasi bor bu narsa. Marhamat, shu narsani qilishni boshlanglar. Bu hozirgi kunda qaysi kasb yoki qay darajadagi inson bo'lishingizdan qat'iy nazar, siz insonsiz baribir. Ya'ni sizda qalb bor, sizda ong bor. Sizde bir ko'ngil bor, mehr bor, muhabbat bor. Shuning uchun har kuni bir kun ham qolmasin. O'tiring, yozing. Nimadan minnatdorsiz? Aynan yozma ravishda. Yozib borsangiz har kuni nimadan minnatdorligingiz. 30 kun ichida, taxminan 30 kun ichida siz bir ko'zga ko'rinarli bir ijobiy tarafga yuradigan bir yaxshi natijalarni sezishni boshlaysiz. Biznesingiz ham sekin asta yurishni boshlaydi. Munosabatlaringiz ham yaxshilanib boradi. Umuman hayotingiz bir tartibli bo'lishni boshlaydi. O'zingizni ham bir nima deydi, azgina pozitivlashib qolganingizni sezishni boshlaysiz. Men xohlar edim. Endi bu narsani qanchalik qilasiz yoki qilmaysiz, bu sizning niyatingizga bog'liq endi. Men-ku aytdim sizga. Bu narsani agar kirishib, haqiqatdan shu narsani qilaman men. Haqiqatdan men hozirgi vaziyatimdan chiqa olaman, chiqishim kerak deydigan bo'lsangiz, marhamat qiling. Bitta dona instrument, ya'ni tashakkurnoma yozish. Minnatdorchilik yozish, minnatdorchilik daftari bo'lsin bu. Hech kim ko'rish shart emas. Men shaxsan o'qib yurgan paytimda har kuni o'sha vazifani bajarardim va xoli joyda, boshida uyalardim-da. İymanardım. Çünkü biz o'rganmaganmiz-da hali unaqa narsalarga. Çünkü bizni yoshligimizdan hiç kim o'rgatmagan bu narsalarga. Lekin qildim. Menda ham vaziyat o'ziga yarasha og'ir bo'lgan, ya'ni o'sha paytimga. Qattiq depressiyada bo'lganman. Lekin sekin asta go'zallashib ketaverdi hamma narsa. Sekin astalik bilan mana shu kunlargacha yetib keldik. Xudoga shukr. Men o'ylayman va shu kunlarda ham hali ham yozishni davom ettiryapman. Nimaga? Chunki men bilamanki, bundan ham go'zal bo'ladi, xudo xolasa. Va hech qachon bir chiqib bo'lmaydigan vaziyatda qorong'i xonaga bekinib olib, nima deydi, hammaga g'ayritabiiy bir ishlarni qilgandan ko'ra, undan ko'ra hayotingiz to'g'riroq. Birovni hayoti bilan qiziqmang ham kerak bo'lsa. O'zingizni hayotingizni birinchi to'g'ring. Sekin astalik bilan hammasi yaxshi bo'ladi. Keyinchalik boshqalarga ham yordam berishni boshlaysiz. Bu sizga bilmadim bir motivatsiya o'rnida bo'lsin yoki bir dars o'rnida bo'lsin, nima bo'lganda ham aynan shu narsa sizga foydali bo'lsin muhimi. Bo'ldi. Qilishni boshlang va bu narsada aynan shu boshlagan ishingizda sizga bir ulkan zafarlar tilayman. Salomat bo'linglar do'stlar.